23 yaşlı Abdulaziz Rasulov Navoiy viloyatining Xatirchi tumanidan Abdulaziz taqdir taqozosi sabab ota-onasidan ayrilgan. Yosh yigit hozirda moliya yo'nalishida ta'lim oladi. Bu qish ham unga davlatimiz rahbarining qabul qilgan qarori va yaratilgan imkoniyatlar sabab nasib etgan. Endi uning quvonchi ikki karaga ko'paydi. Boisi Abdulaziz o'z uyi bo'lishni yillar davomida orzu qilgan edi. Ayni kunda esa u orzular ro'yobidan masrur. Mana 2024-yil ham menga bir juda bir quvonarli yil bo'lib kirib keldi desam ham bo'ladi. Chunki yurtboshimiz tomonidan menga 3 xonali uy sovg'a qilindi. Kelajakda o'z kuchimni, o'z bilimlarimni ishga solib, vatanimiz ravnaqi uchun o'z hissamni qo'shishga va'da beraman. Prezidentimiz tashabbusi bilan otalarcha berilgan bu mehrni faqat vatanga xizmat bilan qaytarishni maqsad qilgan yosh qahramonimiz kelgusida yurtimiz iqtisodiyotiga hissa qo'shadigan malakali kadr bo'lish uchun harakatda. Bu hali hammasi emas. Shu kuni Abdulaziz kabi Jahongirga ham tuman hokimi uy joyiga ko'chib kirishi uchun asos bo'ladigan sertifikat va xonadon kalitlarini topshirdi. Yosh o'g'lonlarga berilgan 3 xonalik uyga Xatirchi tuman hokimligi tomonidan gilam, parda, gaz plitasi, oshxona jihozlari, muzlatgich hamda televizor olib berildi. Ko'zlangan maqsad yigitlar oila qurib farovon hayot kechirishi uchun zamin yaratishdir. Shu xonadonda hamma narsa bor ekan. Nasib bo'lsa, nevaram o'qishlarni bitirib shu yurtimizga, elimizga yaxshi kadr yetishsin. Yangi uyiga ilk mehmonlarni kutib olgan navqiron yigitlar ularni shu kuni o'z qo'llari bilan tayyorlagan osh bilan siylashdi. Dasturxon atrofida yig'ilganlar Abdulaziz va Jahongirning istiqbolini tilab duolar qilishdi. Ishonamizki, yigitlar kelajakda bir umr orzu qilgan mustahkam va to'kis oilani endi o'zlarining xonadonida barpo etishadi. Shiringul Asoyev va Sevjor Sattorov, Hudud yangiliklari informatsion dasturi uchun Navoiydan.